Tezkor xabar. Rossiyada reyd qattiq bo'lmoqda. Rossiya xavfsizlik kuchlari Voronej qurilish maydonlarida muhojirlarga qarshi reyd uyushtirdi. Reyd davomida 45 nafar O'zbekiston fuqarosi aniqlanib, qo'lga olingan. Ularning 12 nafari ichki ishlar bo'limiga olib ketilib, ularga nisbatan Rossiya hududida noqonuniy mehnat qilganliklari uchun protokol tuzilgan. Ehtiyot bo'linglar, musofirda yurgan yaqinlarini ogohlantirib qo'yish esdan chiqmasin.